Assalomu alaykum, akalar. Sizlar charchadim. Xudo xohlasa, yana 29-yanvar 2026-yil bo'lsin, qo'shaloq bo'lsin. O'lja kelsa ham qo'shaloq kelsin, ketsa ham qo'shaloq ketaversin. Qora ketyapti, oq ilakish yurgan oq ham ketyapti. Anani ham yechaverdik, kecha tushgan. Bir kilolik yuribdi. Bitta qanoti bayla tompomga chiqib tushib yuruvdi. Qani endi bir chiqarib ko'ramiz. Buni qani chiqargan. Qani yuribdi, qani kut. Voy anayni, voy sho'rimdanmi deyman bu ham. Oy brat, uching endi. Voy sho'rimmi deyman bu ham. Qani. Chiqib ketdi. Qunaqa qo'nmay ketaversinmi bu ham. Ha bo'ldi, tamom dedi-yu. Menimcha qoldi shekilli. Tepada ham Eronda o'zi yakka uchib yuribdi. Yangiliklar bo'lgan yo'q 3-4 kundan beri. Chakab turgan, qarab o'rgan yo'qmiz. Bo'lmasa bir yangilik bo'lib qolsa bir jonli film yoqarmiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.